Har qanday qing'ir ish uchun javobgarlik borligini unutish, qonunlarni mensimaslik kishilarni turli jinoyatlarga yetaklaydi. Shuning uchun ham davlatimiz tomonidan fuqarolarimizning huquqiy madaniyatini yuksaltirishga katta e'tibor qaratilmoqda. Boisi, javobgarlikni his qilgan aksariyat odamlar o'zini nojo'ya ishlardan tiyadi. Biroq ayrim kimsalar ham borki, javobgarlikni bilsa-da, o'yindan o't chiqarib, boshi egik holda elu ulusning oldida kechirim so'rab, pushaymon bo'lib turaverishadi. Ammo Toshkent shahrida yashovchi 8 nafar sudlanuvchilar bir guruh bo'lib, oldindan til biriktirib, pirotexnika buyumlarini qonunga xilof ravishda tayyorlash, saqlash, tashish va undan foydalanish jinoyatini sodir qilishgan. Jumladan 21 yoshli birinchi sudlanuvchi 2021 yil 30 dekabr kuni tanishi 22 yoshli ikkinchi sudlanuvchiga qo'lbola usulda tayyorlanadigan pirotexnika qurilmasini yasatib berishni buyurtma bergan. O'z navbatida 22 yoshli sudlanuvchi 21 yoshli sudlanuvchini 3-chi sudlanuvchi 19 yoshli yigit bilan tanishtiradi. Shundan so'ng 19 yoshli sudlanuvchi va 21 yoshli sudlanuvchi 500 ming so'm evaziga qo'lbola usulda pirotexnika qurilmasini tayyorlashga kelishib olishadi. Keyin 19 yoshli sudlanuvchi jinoiy sheriga 4-chi sudlanuvchi bilan birgalikda 21 yoshli sudlanuvchining buyurtmasiga asosan Ichki ishlar vazirligi tomonidan o'tkazilgan portlash texnik ekspertizalar bo'limining xulosasiga ko'ra o't o'chirish moslamasi bo'lgan agnotushitel ichiga qo'lbola usulda magniy va oltingugurt kimyoviy vositalarini solib, pirotexnika qurilmasini tayyorlab bergan. Shundan so'ng 2021 yil 31 dekabr kuni 21 yoshli sudlanuvchi jinoiy sheriklari 5-chi va 6-chi sudlanuvchilar bilan birgalikda 6-chi sudlanuvchining otasiga tegishli bo'lgan Spark rusumli avtomashinada Toshkent shahar Chilonzor tumanida joylashgan Erkin yo'l patrul xizmati nazorat maskanidan Toshkent shahar tomonga kiraverish qismida 19 yoshli sudlanuvchidan yuqorida ko'rsatilgan agnotushitel ichiga qo'lbola usulda tayyorlangan pirotexnika qurilmasini portlatgunlarga qadar 21 yoshli sudlanuvchining yashash xonadoniga olib kelib, uyining oshxonasida saqlab kelishgan. Shundan so'ng 4 nafar sudlanuvchilar yuqorida ko'rsatilgan pirotexnika buyumidan qonunga xilof ravishda foydalanish maqsadida 2022 yilning 1 yanvar kuni tungi soat 00:30 larda ko'rsatilgan pirotexnika qurilmasini Toshkent shahar Shayxontohur tumani Qoratosh ko'chasi 5A uyida joylashgan Samarqand darvoza savdo majmuasi yoniga olib borishadi. Pirotexnika vositasini 8-chi sudlanuvchi avtomobil yo'lini qarama-qarshi bo'laklarga ajratib turuvchi beton to'siq bordyor ustiga joylashtirgan. Oqibatda agnotushitel temir bo'laklari holatni kuzatib turgan fuqarolardan biriga tegib, unga yengil tan jarohati. Shuningdek, voyaga yetmagan fuqaroga tegib, unga o'rtacha og'ir tan jarohati yetkazilishiga olib kelgan. Sud, sudlanuvchilar va guvohlarning ko'rsatmalarini eshitib, tomonlarning muzokara nutqlarini, sudlanuvchilarning muzokara va oxirgi so'zlarini tinglab, jinoyat ishi materiallarini har tomonlama, to'la va xolisona tekshirib, hukm qildi. O'zbekiston Respublikasi nomidan hukm. Jinoyat ishlari bo'yicha Shayxontohur tuman sudi 2022 yil may oyining 12 kunida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 251 moddasi 2 qismi B D bandlari bilan ayblanuvchilarga oid jinoyat ishini ko'rib chiqib, sud hukm qiladi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 251 moddasi 2 qismi B D bandlari bilan aybdor deb topilsin. Jinoyat kodeksining 251 moddasi 2 qismi B D bandlari bilan 4 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Tayinlangan jazo manzil koloniyalarda o'tattirilsin. Jazo muddati 2022 yil 2 yanvar kunidan boshlab hisoblansin. Ehtiyot chorasi aslicha qamoqda qoldirilsin. Shuningdek, qolgan 4 nafar sudlanuvchiga 4 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish va yana 3 nafar sudlanuvchiga 4 yil muddatga ozodlikni cheklash jazosi tayinlandi.
Hazrat Navoiyning mashhur Mahbub ul Qulub asarida xato qilmoq bordir, kechirmaslik ordir deyilgan purmonon naql keltiriladi. Qolaversa hayot tep-tekis ravon yo'ldan iborat emas. Uning o'ziga xos qiyinchiliklari, mashaqqatlari, o'nqir-cho'nqir so'qmoqlari bor. Bu jarayonda inson bilib-bilmay xatoga yo'l qo'yishi, adashib yoki ehtiyotsizlik oqibatida jinoyat sodir etishi mumkin. Qilmishidan chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan 8 nafar turmushning achchiq chuchugini anglab yetmagan yigitlarga sud adolatli hukmini e'lon qildi. Murobod tumanida yashovchi sudlanuvchi yigit g'arazli past niyatlarda qo'shmachilik qilish yo'li bilan oson daromad topish maqsadida bir fuqaroga 2 nafar qiz bilan jinsiy aloqa qilishlari uchun Murobod tumani Afrosiyob ko'chasida joylashgan uyda sharoit yaratib, buning evaziga fuqarodan 600 AQSh dollari miqdordagi pul mablag'larini olgan. Olib borilgan tezkor tadbir davomida Murobod tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtiruvchi boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari sudlanuvchini 600 AQSh dollari miqdordagi pul mablag'lari bilan ushlashgan. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 454, 460, 465, 472 moddalariga qo'llab hukm qiladi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 131 moddasi 1 qismi nazarda tutilgan jinoyat sodir etganlikda aybdor topilsin va unga shu modda bilan ish haqqining 20% davlat daromadi ushlab qolgan holda 2 yil muddatga axloq tuzatishlari jazosi tayinlansin. Tayinlangan jazo mazkur jazosini ijrosini nazorat qiluvchi organ belgilab bergan boshqa joylarda o'tattirilsin. Sizga hukm mazmunini tushuntirib o'tamiz. Qilgan jinoyatingizni, ijtimoiy xavflik darajasini, sizning shaxsingizni, Jinoyat kodeksini 55-56 moddalariga asoslanib barcha yengillashtiruvchi va og'irlashtiruvchi holatlarni e'tiborga olgan holda sizga axloq tuzatish ishlari jazosi tayinlandi. Axloq tuzatish ishlari jazosini o'tash tartibini sizga tushuntiraman. Siz hukm qonuniga tushirgandan keyin ijroga qaratilgandan so'ng probatsiya guruhi tomonidan sizga ish taklif qilinadi yoki o'zingiz imkoniyat bo'lsa ishga topsangiz, shu ishga joylashgan kuningizdan boshlab hisoblanadi. 2 yil muddatda barcha shu ishlagan paytingizdan topgan daromadingizni 20% davlat daromadiga o'tkaziladi. Tushunarlimi? Bizani hukmimizdan norozi bo'lsangiz, hukmni qo'lingizga olgandan kundan e'tiboran 20 sutkada Toshkent shahar sudiga apellyatsiya tartibida, apellyatsiya ajridan norozi bo'lsangiz, kassatsiya tartibida shikoyat berishingiz mumkin. Sizga hukm tushunarli mohiyati? Sudlanuvchi erkak 2022 yil mart oyi boshlarida Toshkent shahar Bektemir tumani Binokor mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan dala atrofida yovvoyi holatda o'sib turgan nasha giyohvandlik moddasini o'sib turgan barglardan olib, uni qo'llari yordamida ishqalab, uning shirasidan o'zining shaxsiy iste'moli uchun mumsimon gashish giyohvandlik moddasini tayyorlab, uni chekish yo'li bilan iste'mol qilib ko'rgan. Qolgan 0.23 gram og'irlikdagi gashish giyohvandlik moddasini noqonuniy tarzda saqlab kelib, soat 23:25 da Bektemir tumani hududida joylashgan Bektemir yo'l patrul xizmati maskanida xizmat olib borayotgan ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan giyohvandlik vositalari noqonuniy aylanishi bilan bog'liq bo'lgan holatlarni oldini olishga qaratilgan tezkor tadbir o'tkazilishi davomida mazkur yo'l patrul xizmati maskani orqali Toshkent viloyatidan Toshkent shahri hududiga harakatlanib kelayotgan fuqaro boshqaruvidagi Nexia rusumli avtomashina to'xtatiladi. Mazkur avtomashinaning old tomon yo'lovchi o'rindig'ida kelayotgan sudlanuvchining shimining o'ng tomon kichik cho'ntagidan jigarrangli, o'tkir hidli mumsimon modda aralashmasi 0.23 gram gashish giyohvandlik moddasi xolislar ishtirokida bayonnoma asosida rasmiylashtirilib olingan. Sud hukm qiladi. Sudlanuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 176 moddasi 1 qismida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybli deb topilsin. Sudlanuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 276 moddasi 1 qismi bilan har oylik ish haqidan 10% miqdorida davlat daromadi hisobiga ushlab qolgan holda 1 yil 6 oy muddatga axloq tuzatish ishlari jazosi tayinlansin.
jazo muddati hukm ijro qilingan kundan boshlab hisoblansin. Sudlanuvchiga nisbatan hukm ijrosi Toshkent shahar Bektemir tuman IIO FMB zimmasiga yuklatilsin. Sudlanuvchining yashash va ish joyi o'zgartirilgan taqdirda tegishli organlarga xabar berish majburiyati yuklatilsin. Hukm qonuniy kuchga kirgandan so'ng sudlanuvchiga nisbatan qo'llanilgan ehtiyot chorasi bekor qilinsin. Hukm qonuniy kuchga kirgandan so'ng daliliy ashyo sifatida olingan gashish guvohnomalik vositasi yo'q qilinsin. Hukmdan norozi taraflar hukm e'lon qilingan kundan boshlab sudlanuvchi hukm nusxasini olgan kundan boshlab 20 sutka ichida mazkur sud orqali Toshkent shahar sudiga apellyatsiya tartibida shikoyat berishi yoki protest bildirishga haqlidirlar. Marhamat o'tiring. Xuddi yuqoridagi holatga o'xshab ikkinchi sudlanuvchi ham giyohvand vositalarini qonunga xilof ravishda saqlashdan iborat jinoyatni quyidagi holatda sodir etgan. Jumladan u Andijon viloyatidagi Oltinko'l tumani hududidagi dalalarning birida o'sib turgan marixuana giyohvandlik o'simligini o'zining iste'moli uchun yulib olib, uni qo'llari bilan ishqalab, undan ajragan shirani dumaloq shaklga keltirib, qora polietilen paketga o'rab cho'ntagiga solib, o'tkazish maqsadini ko'zlamay, qonunga xilof ravishda yonida saqlab kelgan. Taxminan soat 23:50larda Toshkent viloyatidan Toshkent shahriga, Toshkent shahar Bektemir tumanida joylashgan Sharq yo'l patrul xizmati maskani orqali harakatlanib kelayotgan fuqaroning boshqaruvidagi Lacetti rusumli avtomashina to'xtatilib, mazkur avtomashinaning orqa yo'lovchi o'rindig'ida yo'lovchi sifatida kelayotgan sudlanuvchi xolislar ishtirokida tekshirilganida, ushbu shaxsga tegishli telefon apparati g'ilofi orqasidan qora rangli polietilen paketga o'ralgan o'tkir hidli jigarrangli 0.129 gram gashish giyohvandlik moddasi borligi aniqlanib, xolislar ishtirokida rasmiylashtirilib olingan. Sudlanuvchiga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 276-moddasi 1-qismi bilan har oylik shartidan 10% miqdorida davlat daromadida hisobga ushlab qolgan holda 1 yil 6 oy muddatga axloq tuzatish ishlari jazosi tayinlansin. Jazo muddati hukm ijro qilingan kundan boshlab hisoblansin. Sudlanuvchining yashash va ish joyi o'zgartirilgan taqdirda tegishli organlarga xabar berish majburiyati yuklatilsin. Hukm qonuniy kuchga kirgandan so'ng sudlanuvchiga nisbatan qo'llanilgan ehtiyot chorasi bekor qilinsin. Hamda daliliy ashyo sifatida olingan gashish guvohnomalik vositasi yo'q qilinsin. Hukmdan norozi taraflar hukm e'lon qilingan kundan boshlab sudlanuvchi hukm nusxasini olgan kundan boshlab 20 sutka ichida mazkur sud orqali Toshkent shahar sudiga apellyatsiya tartibida shikoyat berishi yoki protest bildirishga haqlidir. Tarbiya 3 narsaga ehtiyoj sezadi: iste'dodga, ilmga, mashqqa. Bu hikmat buyuk faylasuf Aristotelga tegishli. Darhaqiqat, tarbiya ishi jiddiy e'tibor va mas'uliyat talab qiladi. Chunki u faqat birgina inson kelajagini belgilab qolmay, butun bir jamiyat, butun bir yurt hayoti istiqbolini ta'minlaydi. Demak, bir bolaning yaxshi tarbiya olib kamolga yetishi, yurtning quvonchi bo'lganidek, noqobil va yomon chiqishi el uchun kulfatdir. Ha. Xalqimizda sayoq yurgan tayoq yeydi degan gap bor. Biz bejizga ushbu jinoyatlar tafsilotlarini yoritmayapmiz. Hayotda uchraydigan har bir yaxshi yomon holatlar inson bolasi uchun maktab bo'lishi, undan o'zi uchun xulosa, saboq chiqara bilishi darkor. Zero kasallik bilan kurashgandan ko'ra uning oldini olish afzal bo'lganidek, bu kabi ko'ngilsizliklar ro'y bermasligi uchun hamma birgalikda ishlash kerak. Ana shundagina og'ir va o'ta og'ir jinoyatlarning oldi olingan bo'ladi.